odamlarni boshqa sayyoraga ko'chirib yuborish. Birinchisi har doim smertnik bo'lgandi. AQShda NASA bor, o'zimizda O'zbek kosmos bor. Nima bilan shug'ullansan deysa, axlat tuzataman. O'tgan podkastda so'radim. O kosmosni o'rganishimizda qayerdamiz deb savol berdim. Endi mana kosmosni o'zlashtirish bo'yicha, ya'ni boshqa sayyoralarga ko'chib, ularni o'zlashtirib, mana shu sohada rivojlanish xaritasida qayerdamiz? Kosmosga ko'chib, umuman kosmosda birinchidan bizning sharoitimizga yaqin bo'lgan planeta topish masalasi turibdi. Keyin ko'chish masalasiga kelsak, ko'chish uchun juda ham ko'p bo'lgan boshqa sohalar, ya'ni faqat kosmologiya emas, umuman o'sha boshqa ilm fanni, texnologiyani sohalaridagi prorivlar ham kerak bo'ladi. Aytaylik, biz boshqa joyga borganimizda u yerda hech narsa yo'q. U yerda yerdagidek mashinalar ishlamaydi, službalar yo'q, hech qanaqa elektrosiyet yo'q. Hammasini noldan boshlashga to'g'ri keladi. O'shanda aytaylik, katta elektrostansiya qurmasdan turib elektr energiya olishimiz mumkinmi? Suv generatsiya qilish mumkinmi? Yoki umuman o'sha yerda suv bo'lishi mumkinmi? Suv tozalash moslamalari, undan tashqari atmosferasiz. Katta ehtimol bilan biz atmosferasiz joyga ko'chamiz. Hozirda o'rganilayotgan planetalarni nazarda tutsak, atmosferasiz bo'lmagan joyda kislorod, azot gazini olish mumkinmi? Chunki biz yerda faqat buni atmosferadan ajrata olamiz. U yerda bo'lsa generatsiya qilishga to'g'ri keladi. Bu ajratib olish separation emas, o'zi generation, ya'ni generatsiya qilish vazifasi turadi. Mana shularni kamroq energiya sarflagan holda, chunki resurslar cheklangan, kosmosga bir tonna narsani olib borish narxi juda ham qimmat. O'shaning uchun ya'ni yuk tashishi o'zi murakkab. Mana shu narsalarni inobatga olib, hozirda yerda mana shu texnologiyalar bormi? Mana shu texnologiyalar qanaqa darajadaligini o'rganishimiz kerak o'z birinchi navbatda. Hozir juda ham masalan ko'chish masalasi turgani yo'q. Ko'chish masalasi menimcha 1000 yilda ham turmasa kerak. Har qanaqa bir shart-sharoitlar nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, quyosh sistemasida yerdan yaxshi sharoitdagi insoniyat yashashi uchun, ya'ni biz uchun boshqa sayyora yo'q. Tashqariga chiqib boshlasak ham kuzatishimiz doirasidagi yerda ham kuzatilmayapti hozircha, ya'ni egzoplanetalarni o'rganish endi boshlandi-ku. Lekin yerdan yaxshi sharoitdagi joy yo'q. Yerni xohlaganingizcha degradatsiya qiling, mana shu tezlikda ham degradatsiya qilib ketaveraylik. Ekologiyani buzilishi boshqa qanaqadir faktorlar yordamida yerda yashash sharoiti qiyinlashib ketavergan taqdirda ham yer eng qulay planeta bo'lib qoladi, sayyora bo'lib qoladi. Shu nuqtai nazardan 1000 yil ichida shaxsan o'zim boshqa joyga ko'chib borish imkoniyati yo'q deb bilaman. Bu ekspeditsiya bo'lishi mumkin, balki fundamental qanaqadir tadqiqotlar yoki texnologiyalarni sinab ko'rish uchun har bu narsalar bo'ladi. Ya'ni Marsga insonni qadam yetishi mumkin. Hozircha Oygacha eng uzoq borgan obyektimiz hisoblanadi. Bu narsa bo'lishi mumkin. Ungacha o'sha yerdagi texnologiyalarni darajasiga qarab biz tayyormizmi, yo'qmi degan savolni o'rtaga tashlashimiz kerak. Oddiygina masalan cho'llarda hozir suv muammosi bor, biz buni yechimini qidiryapmiz. Arzon elektr energiya muammosi hali ham bor. Hali ham o'sha qaysi bir davlatni energiya resursiga bog'liq bo'lib qolib, mana Yevropa o'zini qiyin ahvolga solib qo'ydi. Alternativ texnologiyalar rivojlanib, uni masshtablashtirish yo'llari bor yo'qligi, juda ham ko'p faktorlar bordi. Hali insoniyat yerni o'zida yecha olgani yo'q. Biz qayergadir ko'chib borib, qayerdir o'zlashtirish uchun, kanalizatsiya qilish uchun yerdagi muammoni hal qilishimiz kerakdi. Hattoki mana shu podkastni yozayotgan paytimizda svet o'chib qoldi va biz uni hozir boshdan yozyapmiz. Shuning uchun boshqa sayyoraga ko'chish muammosi nariyot tursin. Birinchi Rustam aka o'zlari aytganlaridek, svet shotta yer o'zida hal qilib olsa birinchi shu muammolarni. Ha, mayli, 1000 yil mobaynida hali muhtoj yo'q bo'ladi deysiz. Mana Elon Musk bor. SpaceX bor. SpaceX asosiy vazifasi o'zi Elon Musk gapi bo'yicha odamlarni boshqa sayyoraga ko'chirib yuborish.
Şu üçün ama Starship yakında ispitaniyasını otkızıldı. Ortada bitti kotta raketa, çeti de kiçkine yana dvigatelge hoşgen raketeli. Kotta raketanı koynatki çıkar varadı. Dvigatel bu işletgen iki raketa yergi kaytip geledi. Onu şu hayatı bu hayatının mazmunuga aylangan vazifası haqida fikriniz qanaqa bo'lmasa? Agar da 1000 yil mobaynda hali ko'chish muhtoji bo'lmasa. Kosmik dasturlarni asosiy vazifasi bu kosmosdagi qanaqadir bir masalalarga yechim topish bo'lishdan tashqari yerdagi muammolarni ham ko'p hal qiladi. Biz buni o'tgan podkastda ham gaplashdik. Kosmik dasturlar mevasini haligacha iste'mol qilib turibmiz-da. O'sha molniya bo'ladimi, bu teplitsa bo'ladimi, dron bo'ladimi? Hozir shu sanab o'tgan narsalarimizni qaysi biri kosmosda ishlatilyapti, qaysi biri yerda ishlatilyapti-da? Bu chunki texnologiya generatsiya qiladigan katta proyektlar har doim muhim bo'lgan. Yerdagi sharoitni yaxshilash uchun birinchi navbatda-da, masalan, katta maqsadli davlat dasturlari bo'lgan, bu Sovet Ittifoqida ham bo'lgan, AQShda ham bo'lgan, boshqa joyda ham bo'lgan, aniq bir yirik loyihaga o'sha start beriladi. Aytaylik, oyga chiqish. Oyga chiqish uchun siz nafaqat o'sha bitta raketa yasashingiz kerak. Raketaning atrofida bo'ladigan narsalar ham bor, texnik yechimlar. Juda ko'p texnik yechimlar u yerda talab qilinadi. O'sha jarayonning o'zida kelib chiqadi muammo. Siz o'shani muammoni o'sha jarayonni boshlamasdan turib bilmaysiz. Boshlayotgan paytda o'sha texnik yechimni siz taklif qilasiz, u texnik yechim boshqa narsalar uchun ham yechim bo'ladi-da. O'shaning uchun uni qilayotgan ishi qanaqadir xayolparastlik, boshqa nuqtai nazardan qaramagan yaxshi. Uni o'zini boshqa kompaniyalari bor, bu alohida bir biznes deb olib qarasak, boshqa bizneslarni tortishi, boshqa bizneslar uchun yangi innovatsion g'oyalarni berishi yoki yangi yuqori kvalifikatsiyadagi kadrlarni yangi muammolar bilan ta'minlab berish, ya'ni ularga mavzu yaratib berish, ularni ta'minlab turish juda ham ko'p sotsial tomonlama ham juda muhim bunaqa loyihalar. Tushunarli, lekin mana Elon Musk o'zi masalan hayoti mobaynida mana odam 80-90 yil yashaydi. 80-90 yil ichida mana shu masalan nima shu narsaga erisha olsa-chi, ya'ni odamlarni rostdan ko'chira olishni boshlasa-chi, ana o'shanda ham deylikda, mayli. Ko'chirishni boshladi ham deylik. Birinchi marta o'sha odamni olib borish kerak. Birinchisi har doim smertnik bo'lganda, siz qora ko'zingiz ko'rmaydigan joy bor, chuqurlik. Siz bilmaysiz bu yerda nima bor. Balki yumshoq matras turgandir 2 metr balandlikda, pastlikda. Balki u chegi yo'q, chegarasi yo'q joydirdi. Siz o'sha birinchi sakragan odam bu smertnik deyiladi. O'shaning uchun Marsga ilk boradigan ekspeditsiya bor. Lekin bitta narsada hozir hammasi o'xshadi ham deylikda. Kim o'sha yerga ko'chib borib yashaydi Marsda? Yaxshi savolni ham qo'yish kerak-da. Birinchi poseleniya qilaman deydi-da. Lekin doimiy ravishda Marsga borib yashash mumkin bo'lgan odam bilmadim. Endi bizi birinchi poseleniya baribir odamzod mundoq ko'payib ketishi uchun u yerga eng yaxshilari borish kerak-da. Eng yaxshi odamlar borish kerak. Va o'sha odamlar yana ham yaxshilanishi uchun u yerda sharoit bo'lish kerak-da. Biz hozir oson gapiramiz. Bu yerga chiqsak, texnologiyalar atrofimizda hamma narsa, bizga muloqotda bo'ladigan professionallar bor. Universitet, R&D centerlar, inson o'zini o'zi rivojlantirishi uchun juda ham massa imkoniyatlar bor-da. Infrastruktura. Infrastruktura juda ham keng. Siz u yerda bitta kupol qildingiz, bitta nima edi, o'sha yashash qishloq yaratdingiz. U yerga agar dordan qochganlarni olib borsangiz, bu loyihani kelajagi yo'q. Siz u yerga eng yaxshi odamlarni olib borishingiz kerak-da. Eng yaxshi odamlar mana yerdagi kim borib o'sha yerda yashaydi degan savol bor hozircha. Muhtojlik yo'q-da, hozir yerning o'zida sharoit juda zo'r. Men bu tomonlama anu qilmayman. Po'lat fikri balki boshqachadir. Avstraliyani ham birinchi dordan qochganlar borib o'zlashtirgan, lekin hozir qara Avstraliyani ahvolini. Lekin Avstraliyani dordan qochganlarni borib o'zlashtirgan bo'lishi mumkin, lekin orqasidan kim borgan? Amerikada ham xuddi shunaqa birinchi dordan qochganlar borgan, keyin aytganku, bizga jangchi emas, soldat emas, bizga zemledelits beringlar, bizga yer kovlab, kartoshka ekib, uni yetishtiradigan odam beringlar deb aytilganda, keyin ularni nima qilib chaqirishgan? Ularni o'sha yerda, yangi yerda
joyi ajratishgan, ularga sharoit, preferensiya, hamma narsa qilib berganda, hozir Marsga qanaqa preferensiya, qanaqa ilgota berish mumkin? Mana sayyorada, boshqa sayyorada qanaqadir stansiya bo'lish, odamlar yashashi uchun suvni generatsiya qilishimiz kerak, elektrichestvoni, elektr energiyani generatsiya qilishimiz kerak deyapsiz. Bunaqa texnologiyalarimiz bormi? O'zi boshqa sayyorada chiqarish uchun? Bor. Bir-biriga bog'liq narsalarda biz masalan vodorod ham olamiz, kislorod ham atmosferasiz olinadigan texnologiyani qarasak-da nimadan olamiz? Suvdan olamiz. O'ylab qarasangiz, ya'ni suv kerak. Endi qarang, suv ham sintez qilsa bo'ladi, suvni ham olsa bo'ladi. Umuman suv yo'q joyda, aytaylik oyga chiqib, oyda suv bemalol olsangiz bo'ladi. Qoyalar bor, oksidlar, metal oksidlar. Metal oksidlarini siz vodorod gazi bilan qayta tiklaysiz, ya'ni bu yerda oksid bor, kislorod. Vodorodni ta'sirida plazma texnologiyalari ishlatib, siz o'sha oksidni olasizda, vodorod bilan biriktirib, H2O hosil qilasiz. Suv olish mumkin. Bu yerda ishlatiladigan texnologiya. Yerda ishlatiladigan bu suv olish uchun ishlatilmaydi. Qaysidir metal oksidlardan metalni ajratib olish uchun ishlatiladi. O'sha paytda kislorod, vodorod beriladi, oksidni olib ketadi. Bu yerda metal qoladi. Suvni chiqarib yuborasiz. Yerda suv juda ham yetarli bo'lgani uchun suv muhim emas, metal muhimda. Boshqa joyda bo'lsa, o'sha narsani suv olish uchun ishlatsa ham bo'ladi. Bunaqa texnologiyalar bor, yo'q emas. Endi biz boshqa joyga ko'chib borish, u yerda sharoit yaratish kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'proq resurs olish uchun borishimiz mumkin. Qanaqadir factory'lar qurishimiz mumkin, zavodlar, shunga o'xshagan narsalar. Noyob metallar olish. O'zi eng to'g'ri yo'li ham shu yerda har qanaqangi yerni ifloslantiradigan texnologiyalar bor. Masalan, metallurgiyada metal qazib olishda siz nechadir gram, masalan, oddiy tillani olaylik. 4-5 gram tilla olishingiz uchun nechadir tonna gruntni qo'lab olasiz, uni kislotadan o'tkazasiz, millionta ishi bor-da bu texnologik jarayonni qarasangiz, o'sha gruntni yaroqsiz holatga keltirib boraverasiz yoki nechadir gram uran uchun siz kislota bilan obrabotka qilasiz. Yerni, ya'ni koinotni hozircha biz bilgan odam uchun yashash mumkin bo'lgan yagona sayyorani. Buzib boshlayapmiz, degradatsiyaga olib kelyapmiz. Lekin xuddi shu materiallar kosmosda juda ham katta obyomda uchib yuribdi. Tam qanaqadir asteroid tarkibida qanchadir miqdorda kremniy bor, qanchadir miqdorda oltin bor. Bizga o'sha narsa kerak. Bizning muammomiz o'sha yerga uchib borib, boyagi narsani olib olib tushib, o'shani ishlata olmasligimizdi. Mana mayli suv orqali shu narsalarni chiqarishimiz mumkin deyapsiz. Marsda bilishimcha suv muz ko'rinishda mavjud. Ana o'sha suvni biz shu vazifalar uchun ishlatsak bo'ladimi? Yoki u balki tarkibi qanaqadir boshqacha suvdir? Yo'q, suv oddiy suv, lekin tarqalgan joylari o'sha qutblarni yonidagi shapkalarda, keyin yerni tagida bir qanchadir ham chuqurlikda, katta chuqurlikda ancha suv o'zini qazib olish bir muammo bo'ladi avval. Mana nima deb o'ylaysizlar? O'zi tasavvur qilinglik, mana vazifa bor rostdan ham. Borib boshqa sayyorada odamlar yashaydigan bir stansiya yoki shunaqa joy qurish. Nimadan boshlash kerak ishni birinchi bo'lib? Sharoitni yaratishdan. Shu sharoitni yaratish nimadan boshlanadi? Undan ham boshqa, hatto sharoitdan ham uzr Po'latman, sani fikringni balki to'ldirarman. Sharoitdan ham oldin eng birinchi navbatda yuk oborish narxini pasaytirishdan boshlash kerak. Eng birinchi qiladigan narsangiz raketalaringizni o'sha narsalar yerdan boshqa sayyoraga tashiydigan yukingizni oborish narxi pasayish kerak. Ya'ni raketalaringiz ko'p marotaba ishlatiladigan bo'lish kerak-da. SpaceX qotgan ishi. SpaceX mana shu tomonlama to'g'ri yo'ldi. Ular ancha mana shu vektorni burib berdi-da. Bir marta ishlatilardi, o'sha birinchi stupini masalan qaytarib olinmasdi, lekin u palon pul turadi-da. Bu umumiy raketani pusk narxi bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda mana buni narxi turibdi-da. Demak, o'sha pusk davomida siz nechadir tonna yuk olib chiqadigan bo'lsangiz, bu birinchi stupinni yasash, unga ketadigan xarajat hamma narsani ichiga oladi, ya'ni narxi qimmat bo'lib ketadi. O'zi hozirgi mana SpaceX oxirgi uchirgan Starship raketasi u mana tajriba uchun uchirilgan-ku, ya'ni portlab ketgan bo'lsa ham Elon Musk aytishi bo'yicha bu nima deydi?
fail emas, bu narsadan portlab ketgandan biz yana ko'p narsani o'rganib oldik deyapti. A o'zi mana shu ko'rinishda Starship odamlarni уже ko'chirib boshqa sayyoraga ko'chirib yuborish darajasigacha rivojlanganmi yoki shunchaki mana shu o'rganishlarni nima izlanishlarni o'tkazish uchun maket ko'rinishda yasalganmi? Endi o'zingiz aytib turibsiz-ku, buni muhokama qilamiz-da, bu failmi, fail emasmi degan. Mani fikrimcha fail emas. Ko'pchilik failam deydi. Endi uchmagan narsa, maqsadiga yetmagan narsa fail deb hisoblanadi o'zi qonun qoidasi bo'yicha. Lekin birinchi marta o'sha siz qo'ygan anu, endi bu prototip, birinchi prototip emas edi. U uchdi, yangi topliva sinab ko'rildi. Qumax darajasigacha yetdi. Bu fail emas, dvigatellar ishdan chiqqanda ham uchish davom etdi. O'zini trayektoriyasidan o'tib ketganda yana o'zini tiklab olishga harakat qildi. Ko'p narsalarga ko'rsatdi-yu, lekin baribir uchmadi-da, u portladi, boshqa narsa qildi. Biz hozir men sizga ayta olmayman-da, u odamlarni olib chiqadi deb. Qachonki birinchi raketa o'sha Marsga yetib borsa, zont emas, именно odam tashish mumkin bo'lgan raketa yetib borsa va o'sha yerdan qaytib uchsa, o'sha davrdan boshlab biz etishimiz mumkin-da, tayyor deb. Mana o'zi ham shunchaki yetkazib borishdan tashqari bu odamlar o'ylab uchadi uni ichida. Ruhiyatga ta'siri bor, boshqa bor. U mana MKSda kosmonavtlar yarim yil bo'lib qaytib keladi. Ancha vaqt rehabilitatsiyada yotishadi. Ham jismoniy, chunki vaznsizlikda mushaklar qo'shib qo'ygan, ham ruhiy, psixikaga barib ta'sir qiladi. Endi tayyorlanmagan odamlar, mana teri olishdi, o'sha dehqonlar bo'lar, boshqa bo'lar, injenerlar bo'lar. Shularni yarim yil, bir yil, ikki yil quruq g'aligi temir devorlarning ichida yashashi ham o'zimasdi. U to'liq ichida yopiq qanaqadir ekosistema qilib berish kerak, o'simliklar bo'lishi kerak, boshqa dam oladigan joylari. Uni hozircha epla olishmagan. Nomini eslamayapman, ikki martami sinab ko'rilgan AQShda. Katta kupol bilan yopib turib, ancha katta territoriyani ichiga nechta odam kirgizib, o'sha tashqi dunyodan to'liq uzib qo'yib, yashab bo'ladimi yo'qmi ko'rmoqchi bo'lishgan. Uzoqqa bormaydi, yo iqlim o'zgarib ketadi ichidagi, yo deylik masalan hasharotlarning qaysidir turi ko'payib ketib qoladi ortiqcha, boshqa bo'ladi. U ham bitta katta muammo, yechish kerak. Balansga kelish, masalan yerdagi balans, bu juda uzoq yillik evolyutsion jarayonning mahsulidi. Bu balansga kelib olguncha ham ancha yo'l bor-da, ancha narsa bor. Nima deb o'ylaysizlar? Mana kinolarda ko'ramiz-ku, odamlar shuttle'larda uchishayotganda krio uyquga ketib qolishadi-ku. Shunaqa krio uyquni o'rniga masalan virtual haqiqat yaratib berishsa, shu uchayotgan paytida, ya'ni jinni bo'lib qolmasligi uchun yoki masalan shu siz aytganingizdek temir devorlar ichida yashab ruhan jinni bo'lib qolmasligi uchun o'shandachi, o'shunaqa qilishsa-chi? Yoki krio uyquni sohasini rivojlanishini kutishimiz kerak bo'ladimi oxirgacha? Endi bu narsani boyigiga qaytamiz. Yerda shuni kimdir qilib ko'rganmi? Masalan, siz masalan aytaylik qamoqxonada 2 yilga qamalgan odamni olib virtual dunyoga joylab, o'sha uni tasavvurida ozod deb qilsangiz, simulyatsiya yaratsangizda, u 2 yil ozodlikda yashasa qamoqda emasdi. Mana shu narsa ishlaydimi yo'qmi, uni tekshirib ko'rish kerak-da. Uni tekshirib ko'rmasdan hozir bir nima darsiz yo'lmaymiz. Bu qanaqadir bir gipoteza darajasida bo'ladi. Endi nazariyotchilar buni yaxshi anu qilishi mumkin. Tushuntirishi nimani aynan? U shu qanaqadir simulyatsiya yaratib, odamni o'shani ichida ushlash, uni o'zini iloji bormi hali? Shu agarda gipotetikki agarda shunaqa imkoniyat bo'lganda, kim biladi, ustam aytgandek sinab ko'rish kerak bu narsani avval. Uni o'zini bir qanaqadir babochkalari bo'lishi mumkin, kutilmagan har xil ta'sirlari, boshqasi. Mana har doim qiziqqanmi, raketada, xo'p, mana raketadan qurishyapti boshqa sayyoraga ko'chishimiz uchun kosmik kemalarchi, mana masalan ularni qurish uchun qanaqa xomashyolar kerak bo'ladi? Ya'ni bu
oddiy raketalar to'g'ri kelmasa kerak, kosmik kema paydo bo'lishi uchun, ya'ni o'sha boshqa sistemalarga uchadigan qanaqadir kosmik kema paydo bo'lishi uchun u uchun qanaqadir boshqacha topliva kerakdir. Umuman boshqa qanaqadir texnologiyalar kerakdir. O'shunaqa texnologiyalarga texnologiyalarni hech bo'lmasa boshlab qo'yishganmi yer sayyorasida yoki hali umuman unaqa razrabotkalarga qo'l tekizilmaganmi? Nimalarni ya'ni tup-tup yoqilg'i va masalasi turmasligi uchun hali quyosh yelkanlari deydi, solnichniy parus, u narsalarni prototiplari ham bor. İşletip ham ko'rilgan kosmik stansiyalarda. Umuman olganda o'sha Marsga uchiradigan yoki delik, yana tam Yupiter yo'ldoshlariga zondlarni uchiradigan materiallaringiz bu yoqda ham to'g'ri kelsa kerak. U yoqda masala ko'proq vaqtda bo'ladi. Marsga bir necha oy uchadigan bo'lsak, eng yaqin yulduzga ham 10 yillab 100 yillab vaqt ketishi mumkin yetib borguncha. Mana o'tgan podkastda gaplashuvdik-ku, koinot kengayadi va chiroq yorug'lik tezligi koinot kengaygani uchun masalan qandaydir nuqtaga yetib bormasligi mumkin. Agarda masalan kosmik kema yasasangiz, u demak koinot kengayotdi, qaysidir nuqtaga yetib bormoqchi shu kosmik kema. U demak yorug'lik tezligidan tez yurish kerak bo'ladimi? Qanaqa qilib bu yuradi yorug'lik tezligidan? Shu o'shanga hayron bo'lmadim. Mana masalan koinot mana kengayotdi, yer sayyorasidan bir boshqa planetaga kosmik kema yetib borish kerak, lekin koinot kengayotgani uchun yetib bora oladimi? Bu yerda sal boshqacharoq ishlaydi. Nimalar deylik, mana bizani galaktikamizni o'lchami o'zgarmaydi. Qo'shni galaktikalar tortishish hisobiga bog'liq bizaniki bilan, bular bitta guruhligicha qolaveradi. Tasavvur qiling, masalan koinotni bulishka deyligida ichida magiz alohida galaktikalarning guruhlari. Mana bulishka kattayadi, alohida magizlar bir-biridan uzoqlashadi, lekin har bitta magiz kattaroq bo'lmaydi. Magiz anaqasi katta bo'lmaydi. O'zi mana shu koinotni o'zlashtirish bilan shug'ullanadigan tashkilotlar haqida gaplashadigan bo'lsak, mana AQShda NASA bor, o'zimizda O'zbek kosmos bor va O'zbek kosmos o'zi borligi haqida ko'pchilik bilmaydi, hattoki va bitta tanishim bor, O'zbek kosmosda ishlagan. Nima bilan shug'ullanadi deb so'raganimda, agarda mana boshqa NASA ga o'xshagan kompaniyalar pastdan tepaga qarasa, O'zbek kosmos tepadan pastga qaraydi deb tushuntirib bergan. Va ularni hozir qiladigan ishi, bilishim bo'yicha, mana yerda joylashgan geografik joylashuvga ega bo'lgan qanaqadir qurilmalar haqqi bormi o'sha yerda qurilishga, yoki masalan har xil mestorojeniyalarni qarab beradigan texnologiyalarni ishlatib, ya'ni yerni obzorini, ya'ni yerni ko'rish uchun yordam berishadi. Lekin ular mana shunaqa kompaniyadan, tepadan pastga qaraydigan kompaniyadan kattaroq pastdan tepaga qaraydigan tashkilotga aylanish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysizlar? Bu birinchidan kompaniya emas, bu regulyator. Regulyator agentligi qanaqadir. Endi regulyator siz aytgan vazifani bajarish uchun davlatga o'shanga ehtiyoj bo'lish kerakdi. Davlatga ehtiyoji hozir o'sha agrar sohasiga ko'proq qaratilgan. Ya'ni suv masalasi bu juda ham aktual, shug'ullanish kerak, kimdir shug'ullanish kerak bo'lganda ham eng yuqori texnologik darajada shug'ullanish kerak. Biz kosmosdan bu narsani zondlash bilan juda yaxshi aniqlash mumkin. Qayerda suv yo'qolyapti, qayerda muammo bor, suv zapaslari, istiqniklari. Bu bitta masalada. Endi boshqa narsa, regulyator baribir nimanidir boshqaradi, nimanidir muvofiqlashtiradi. O'sha muvofiqlashtiradigan obyektlarini soni bo'lish kerakdi. Bizda O'zbekistonda xuddi NASA kabi kosmosni o'zlashtirish uchun birinchidan mana shu ish bilan shug'ullanadigan industriya bo'lish kerak. Ya'ni bundan tashqari R&D centerlar bo'lish kerak. Osmonni o'rganadigan juda ham ko'p R&D center, universitet, shunga o'xshagan shu sohani ko'lami bo'lish kerakdi. O'sha ko'lami bo'lgan taqdirdagini muvofiqlashtiruvchi tashkilot
o'shani ishini muvofiqlashtirib turadi va umumiy o'sha masaladan, zadachadan kelib chiqqan holda kosmosdagi qanaqadir masalasini, muammosini hal qilishi mumkin. Hozircha bizda aktuallik dolzarblik darajasidan tepadan pastga qarash dolzarb bo'lishi mumkin. Hozircha men bilganim O'zbekistonda faqat astronomiya instituti kosmos bilan qanaqadir aloqa, kosmos bilan bevosita aloqador bo'lgan. Ozarbayjonda Azir Kosmos bor. 92 yilmi boshlagan ishini. Hozir mana 3 ta sputniki bor ularni. Asosan bularni shug'ullanadigan ishi o'sha sputniklardagi kanallarni sotishadi. Ya'ni yer ma'lum bir joyini qanchadir vaqt kuzatish kerak kimgadir. Ular Azir Kosmosdan vaqt sotib oladi. Bularni sputniklardan bittasida. 2 ta yerda nimasi bor? O'sha boshqaruv markazlari bittasi doimiy ishlab turadigan rezerv. Mana hozir 92'dan beri bo'lsa 20 yilmi? 20 yildan sal oshiqroq vaqt o'tdi. Endi o'zini o'sha shunga ketgan hamma chiqimlarni endi yopishni boshladi deydi. O'zimizdan sputnikimiz yo'q-a? Bizada yo'q. Ularda ham u uchirilgan 3 ta sputniklar Ozarbayjonlarning o'zi yasab, o'zi uchirgan emas. Singapurdagi bitta kompaniya qurib bergan, keyin Fransiyadanmi, qayoqdan uchirishgan. Yaqinda bir oy oldin shunaqa space tashkilotlari va regulyatorlarni MDH davlatlari bo'yicha yig'ilgandi, interkontinentalda konferensiya bo'ldi. Boruvdim, ko'rgani O'zbek kosmosdagilardan so'ragandim, nima qiziq qanaqadir g'oyalar paydo bo'ldimi, fikrlar paydo bo'ldimi konferensiya bo'yicha deb so'raganimda, har xil davlatlardan tashkilot boshliqlari taklif berishibdi. Mana masalan MDH bor, ya'ni u iqtisodiy birlashma, ya'ni iqtisodiyot bo'yicha qanaqadir pluslarni beradi har bir davlatligi. Kosmos bo'yicha, ya'ni koinot bo'yicha xuddi shunaqa qandaydir ittifoq tuzishmoqchi ekan. Har xil davlatlardan shu atrofimizda joylashgan har xil davlatlarning kosmik tashkilotlari o'zidan bera oladigan qandaydir pluslarni bo'lishib, ya'ni hamma bir-bir bilan bo'lishib, birgalikda rivojlanishmoqchi ekan. Shu haqda nima deb o'ylaysiz? Kosmos bilan bo'lgan narsa har doim kooperatsiyada bo'lgan, bu xalqaro MKS oladigan bo'lsak, kosmik stansiyani. Bu ham kooperatsiyada bo'lgan narsada, hatto sovuq urush darajasida bo'lib turgan, bir-biridan harbiy sirlarini bekitgan Amerika bilan Sovet ittifoqi ham aynan kosmos sohasiga kelganda qanaqadir kooperatsiyalarga yo'l qo'ygandi, o'sha o'zaro birga ishlagan. Hozirgacha ham masalan qanaqadir gigant proyekt oladigan bo'lsangiz, kimdir bir o'zi shug'ullana olmaydi. Kosmos qimmat narsa, o'zini o'zi oqlash ehtimoli juda ham past narsa. Bu qanaqadir bir kosmosdagi har bir tadqiqot baribir insoniyat uchun-da. Bu aloqada bitta manfaatli guruh yoki bitta aloqada davlat uchun emas, bu bilimlarni generatsiya qilishdi. Aytaylik, birinchi kosmik teleskop, yirik teleskop Hubble oladigan bo'lsak, u Kongressda juda ham katta xarajat, boshida boshlangan xarajatdan 30 barobarmi ko'p sarflandi oxirgi proyektda. O'sha paytda kongressmenlar chaqirib so'rashgan. Nimaga kerak o'zi bu narsa? Fundamental tadqiqot bo'lsa, nimaga Amerika? Nimaga Amerikani soliq to'lovchilar qilish kerak bu narsani? Deb shunaqa yaxshi savol bu, normal savol. Nimaga kerak degan savoldi. Bu hammada beriladigan savol. O'sha yerda endi aytishgan, siz endi qiyos qilib aytgan, hozir ixtiyoriy amerikalik bir marta kinoga borishga pul sarflaydi. O'sha pulni bir marta kinoga borishlik pulni bizaga sarflasa, hamma amerikalik cho'nchagidan chiqarib, biz 30 yil ajoyib o'sha kino qo'yib beramiz deganda, taassurotlar o'sha kinodan kam bo'lmaydigan taassurotlarni beramiz degan. Lekin bu faqat amerikaliklarga berilgan taassurot emasdi. Bu insoniyatga berildi. O'sha olingan bilimlar, generatsiya qilingan bilimlar bu insoniyatniki. O'shaning uchun bu har doim qanaqadir hamkorlik, qanaqadir kooperatsiya, qanaqadir konsortsiumlarning ichida bo'ladi kosmik dasturlar. Bu normal holat deb qarayman. O'zbekistonda ham qanaqadir imkoniyat bor. Aytaylik, Qozog'istonda bor, MDH davlatlari har bittasida, absolyutno har bittasida qanaqadir imkoniyati bor. Bizni bilgan, bilmagan.
agar o'rtaga bu narsa tashlansa kimdadir shunchaki yaxshi lokatsiya bo'lishi mumkin-da. Aytaylik Turkmanistonda nima bo'lishi mumkin deb savol bersangiz, shunchaki yaxshi lokatsiya bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu ijobiy qarayman. O'zi mana o'zimizda O'zbekistonda masalan O'zbek kosmosda ishlash uchun va mana shu koinot sohasini rivojlantirish uchun qayerda o'qish kerak? Hozir specialistlarni qayerda o'stirsak bo'ladi? Eski aviatsiya institutida hozir politexnika qo'shilib ketgan kosmonavtika kosmik texnika degan yo'nalish ochilgan. Bu endi aynan kosmonavtlarni tayyorlashadimi yo'qmi bilmayman, lekin o'sha sun'iy yo'ldoshlar bilan ishlaydigan, DZZ bilan shug'ullanadigan odamlar shu yerdan chiqadi. O'zbek kosmosda ishlash uchun qanaqadir aytaylik astronot bo'lish kerak. Yo'q, shart emas. Siz yaxshi menejer bo'lsangiz, u bir byurokratik tashkilot, uni vazifasi o'sha sohani, o'sha o'trisini boshqarish. Uni asosiy vazifasi shuda, u mutaxassis bo'lish shart emas. Masalan, Germaniyani aytaylik, moliya minabaronasi qurolli kuchlariniki ayolidi von der Leyen. U armiyaga umuman aloqasi yo'qda. U effektivni menejer. Qayerdan o'sha armiyani ko'proq pul olishni biladi, shunga o'xshagan narsa. Masalan, Rogozinni qarasangiz, u umuman kosmosga endi kosmosni tushunadimi, tushunmaydimi, men uni kompetensiyasini bilmayman. Meni tushunishimcha tushunmaydi uncha. Lekin sohada mutaxassislari konsentratsiyasi yetarlida. Siz ularga xalaqit bera olmaysiz, boshqa narsa qila olmaysiz, faqat o'sha ma'lum bir operatsiyalar, o'zingizga belgilangan operatsiyalarni qilasiz. O'zbek kosmosda ham menimcha qayerdadir spetsialnik o'qishingiz shart emas. Siz yaxshi menejer bo'lsangiz, o'sha sohani himoya qila olsangiz, o'sha sohani rivojini ko'ra olsangiz, o'sha sohadagi mutaxassislarning fikrini eshitib, bir chiroyli konsepsiya qilib, o'shani amalga oshirish yo'llarini bilsangiz bo'ldi. Soha mutaxassislari u endi boshqa gap. U yerda kompaniyalar bo'lishi kerak, u yoqda R&D, u yoqda buni ichida juda ko'p narsa bor-da. Sohani o'zi uncha keng emas-da bizda. Mana shu soha rivojlanishi uchun bizga qanaqa mutaxassislar kerak? Ya'ni oliy ta'lim institutlarimizda qanaqa yo'nalishlar bo'lish kerakki, sohada mana shu mutaxassislar ko'payishi uchun? Injenerlar kerak, materialshunoslar kerak, kim fiziklar, ximiklar kerak, yoqilg'i yo boshqa uchun. O'zi asli o'zbek kosmos yangi ochildi deymiz-u, lekin avvalam bo'lgan 90-yillar qaysi payt yopilib ketgan. O'sha institutdagi bizdagi boyagi DZ bilan shug'ullanganlarni ko'pchiligi o'sha o'zbek kosmosdan kelgan. Boyagi oyga qo'ngan stansiyalar Toshkentda chiqarilgan masalan. Toshkentning o'zida emas, viloyatda Nevichda. Fizika quyoshda buronlarni ustidan obshivkalari sinalgan boshlangan. Ancha bir paytlar potensial bo'lgan bizda. Hozir endi undan nimadir qoldimi, qolmadimi kim biladi-yu. Hozirgi O'zbek kosmosda o'tirganlarni ham boshqaruvi hech bo'lmaganda bu o'sha eski O'zbek kosmos odamlari, mutaxassislarini bilmayman-u. Rustam aka, mana boshdan so'ramoqchi edim. Shu mana institutlarning mavzusini tepib qoldik. Plazma, ionna plazma va lazerlik texnologiyalar institutida ishlaysiz. Nima bilan shug'ullanishadi? Bizani asosiy nomimiz texnologiya yaratishdi. Texnologiya industriya uchun fundamental tadqiqotlar ham bor. Endi institut nomidan kelib chiqqan qoldi. Ion plazma lazer texnologiyalari deyilgan. Men endi ion plazma ko'proq menga yaqinroq. Mana shu bazaviy ion plazma instrumentlari texnologiyani biz endi usul deymiz, plazma ishlatish. Plazmani kak instrument deb qabul qiladigan bo'lsak, turli application, ya'ni turli sohalarda qo'llash. Bu qishloq xo'jaligi bo'ladimi yoki material shunoslikmi, metallurgiyami? Men o'zim material shunosman. Endi bitta narsada siz texnologiya yaratsangiz, uni sotib pul qilishingiz kerak, qayergadir uni joriy qilishingiz kerak. Endi O'zbekistonni sanoatidan kelib chiqasiz. Shu tomonlama qaraydigan bo'lsak, biz so'nggi yillarda asosan
metallurgiya bilan shug'ullanyapmiz-da. Chunki O'zbekistonda metallurgiya sohasida talab bor, texnologiyalarga talab bor. Uni joriy qilishingiz mumkin, real mahsulotga aylantirishingiz mumkin, real mahsulotni eksport chetga sotish ehtimoli bor-da. Chunki bu narsa yo'lga qo'yilgan. Mana shu mavjud ishlab turgan o'tirisirli muammolari bilan shug'ullanishni boshladi. Masalan, oxirgi qilgan ishimiz aytadigan bo'lsak, reni texnologiyasini, metallurgik reni texnologiyasini bu как раз aerokosmik soha uchun eng kerakli material hisoblanadi. Nima qiladi u? Bu tugaplavki material qotish ma'lumotlar uchun ishlatiladi, ya'ni bu titanni tarkibiga qo'shiladi. Bundan asosan raketalarni, reaktiv raketalarni, turbinalarni, boyagi lopatkalarni qilishadi. Ha, o'shani yasaydigan material. Ha, o'shani qo'shishadi. Ha, uni qo'shishadi. Qotishma hosil qilish uchun u dunyoda juda kam tarqalgan rejim va uni o'zini mestorojdeniyasi yo'qdi. Uni masalan, xuddi olib aytaylik temirga o'xshab qanaqadir ruda ko'rinishida olib, keyin uni ajratib olish yo'q. U qayer u bunda sochilib ketgan. Qayerdadir nechidir gram shunaqa yerda. O'shaning uchun anu deyiladi. Rare earth deyishadi, redki zemelniy. O'shaning uchun redki zemelniy bo'lgani uchun uni nimadir olayotgan paytda, masalan, bizda ikkita kombinat oladi, Navoiy va Olmaliq. Navoiyda bu uran ishlab chiqarish texnologiyasida Navoiy uran hozir korxona ajralib chiqqan. O'sha korxonada uran olish davomida o'sha uran bilan birga chiqadigan narsa perinat amoniy olishadi, uni tarkibidan reniy olinadi. Olmaliqda bo'lsa bu misdan olinadi. To'g'ri, mis olinayotgan joyda, ya'ni u popotniy material hisoblanadi, o'sha byproduct. O'sha byproduct ko'rinishida olishadi-da. Bizani vazifamiz o'shani yuqori tozalikda tozalab berish. Shunaqa texnologiyani qilganmiz, plazma yordamida. Plazma texnologiyalar hozir Navoiy uranda Ru-5 bo'limida o'sha ikkinchi konida joriy qilingan bu. Hozir Olmaliq bilan ishlayapmiz. Biz asosiy nonimiz shu, texnologiya yaratamiz, texnologiya sotamiz, texnologiyani litsenzion kelishuv yordamida beramiz va Ya'ni to'g'ri tushungan bo'lsam, oxirgi kashfiyotingiz mana shu materialni toza ko'rinishda chiqarib beradigan texnologiya. O'zimiz ishlab topganmiz, ya'ni O'zbekistonda. Hozir Turkiya bilan bitta loyiha topshirganmiz. Turkiyada hozir juda ham katta qiziqish bor. Qiruvchi samolyotlar, o'sha istribitorlarni o'zlarida ishlab chiqarish bo'yicha ularga hozir dvigatellari pechatni texnologiya, additive manufacturing deyishadi. Bu yangi bosqich, ya'ni o'tishmoqchi, bu sinalgan o'sha litiyni emas. O'sha parashokka olishadi, titan yoki titan reni splav qilmoqchi bo'lsa, titanni parashokka, renini parashokini olib, o'sha plazma yoki lazer ta'sirida uni print qilishadi. 3D printerga o'xshagan konfiguratsiyani qilib, o'shandan yig'ish. Bu amaliy loyiha, buni turklar bilan birga topshirdik hozir, Turk Karadeniz universiteti bilan birgalikda. Endi natijasini ko'ramiz. O'zbekiston tomonidan o'zim ilmiy rahbar sifatida, loyiha rahbari sifatida ko'rsatilganman. Hozir endi o'tish jarayonida o'sha. Bu texnologiya aynan kashf qilindimi sizlar tomonidan yoki shu texnologiyani qo'llaydigan, qo'pol qilib aytganda apparat ishlab chiqarildimi bizda yoki? Endi texnologiya, mana bunaqa narsada texnologiya yaratish davomida siz mavjud texnologiyalar, mavjud analoglarni ko'rasiz, kamchiligini topasiz va yangi texnologiya yaratasizda, uni 3ta bosqichda sinaysiz. Birinchisi laboratoriya qurilmada sinaysiz. Laboratoriya qurilmada sinagandan keyin keyingi bosqich ukruplyonniy laboratoriya ustanovka deyishadi, ya'ni kattalashtirilgan laboratoriya qurilmasi. Bu masshtablashish ehtimolini beradi. Siz aytaylik 1 gram nimadir olishingiz mumkin laboratoriyada, lekin uni perspektivada katta sanoatda, katta miqdorda ishlab chiqarish imkoni qanaqa? O'sha narsa sinaladi. Undan keyin opitni promishlenniy deyishadi. Yarim ishlab chiqarish. Ya'ni ishlab chiqarish davomida bu narsa nimaga kerak? Siz ishlab chiqarishga qo'yishdan oldin siz uni kamchiliklari, optimalni uslovlarini topishingiz kerak, sharoitlarni. O'sha narsa uchun shu bosqichlardan xuddi meditsinada dorini sinashadi-ku, texnologiya shunaqa qilib sinab o'tiladi. Bizda ukruplyonniy laboratoriya ustanovka hozir ishlab chiqarishda turibdi. Ya'ni u yerda material sintez qilishadi, olishadi. Paka sotish haqida eshitmadik, endi balki men kompetensiyamga kirmaydi. Korxonalar qancha nima sotayotganini ovoza qilish. Mana plazma so'zi, o'zi plazma moddasi
ko'pchilik bilmaydi o'zi nimaligini, masalan, qattiq, suyuq va gazli moddalardan farqi. Bu modda emas, bu moddaning holati. Holati. Aha. Xuddi o'sha plazma bitta moddani oladigan bo'lsak, uni qattiq holati bor, suyuq holati bor, gazli holati bor. Endi turli sharoitlarda turli xil holatda bo'ladi. Plazma ham o'sha holatdan bittasi. Ya'ni gaz holatidan keyin siz yanada uni unga ta'sir o'tkazaversangiz, u ionlashishni boshlaydi. Mana shu qisman ionlashgan yoki ionlashgan gaz bu plazma deyiladi. Aha, demak hali suyuq emas, lekin gaz emas. Bu gaz, bu gaz. Gazdan keyingi ionlangan gaz. Atomlarni ichidan elektronlari chiqib ketib alohida. Bo'ldi, bo'ldi. Mana quyoshni o'zida ham termo, endi plazmaning o'zi ham har xildi. Bu yadro protsesslar bo'lishi mumkin. Yoki anaqa oddiy miltillama razryad bo'lishi mumkin. Juda mamutdan mamutgachada plazmaning o'zini. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Bitta savol berish esimdan chiqibdi. Haligi bulochka bilan mag'zlarni etib yotgan paytingizda darrov bosh savolga o'tib ketib qoldim. Mana aytdingiz, bulochka kattalashadi, lekin mag'zlarni hajmi o'zgarmaydi. Demak, biz bitta mag'zdan boshqa mag'zgacha ko'chib borish imkoniyatimiz bo'lmaydimi? Bo'lmay qoladi qanchadir vaqtdan keyin. Ha. Umuman agar yetarlicha vaqt kutib o'tirsangiz, o'zimizni galaktikadan boshqa hech qaysini ko'ra olmay qolamiz. Endi ancha uzoq bo'ladigan uzoq kelajakdagi holat. Kim adashmasam shu Weinbergga gapidan edi, bu eng koinotni o'rganish uchun eng yaxshi to'g'ri keladigan vaqtda yashaymiz biz deydi. Chunki o'sha agar bir deylik 5 milliard 10 milliard yil kechroq paydo bo'lganida insoniyat atrofimizda faqat o'zimizning galaktikani ko'rardik, boshqa hech narsa yo'q. Ancha-muncha kashfiyotlarni qila olmasdik. Bo'lmasa nimani kashf qilish kerakki odamzod mana shu bitta mag'zdan boshqa mag'zga ko'cha olishimiz uchun? Ya'ni nima qilishimiz mumkin? Yo, hozir ko'chish mumkin, masalan, agar kerakli texnologiyalarimiz bo'lsa. Bu u darajaga borishi uchun biz yetib bora olmaydigan bo'lib qoladigan darajaga borishi uchun hali ancha-muncha vaqt bor oldimizda. Shoshmasak ham bo'ladimi? Ishga bormasa ham bo'ladi. Podkastlar yozib tursak bo'ladi ungacha. Men xop ko'cha olmasak, tasavvur qilinglik, mana 1000 yil o'tib ketdi. Yer sayyorasi unda yashash yashash uchun sharoit uncha yaxshi emas, ya'ni ko'chish kerak, lekin masalan boshqa sayyorani ham o'zlashtira olmadi dedi. Koinotda uchib turadigan qanaqadir stansiyada yashasak, uni ehtimoli qanaqa? Ya'ni nima osonroq, boshqa sayyorani o'zlashtirishmi yoki mana shu koinotda uchib turadigan odamlar yashaydigan qanaqadir stansiya qurishmi? Stansiya endi bu cheklangan hajmda, bunda o'ylab qarang. Osmondasiz, birta stansiya bo'ldi. Siz populyatsiyani kontrol qilishingiz kerakda yoqda. Resurslaringiz cheklangan, yerdagidan ham cheklanganda. Endi asosiy maqsad insoniyat saqlab qolish kerak deyilgan bo'lsa, bu yaxshi ideya emas, chunki insoniyat saqlab qolishi bu ko'payish bilan bog'liqda, genni ko'payishi bilan bog'liq. Siz populyatsiyani kontrol qilasiz, boshqa narsa qilasiz, sizda hech qanaqa ko'payish imkoniyati yo'qda, siz cheklangan hajm ichidasiz. Bu uzoq davom etadigan narsa emas va ko'paymagan holatda insoniyatni o'zini mavjudot sifatidagi ko'rinishini saqlash, bilmadim bu qanchalik to'g'ri. Undan tashqari ham agar kichkina populyatsiya bo'ladigan bo'lsa, sal vaqt o'tgandan keyin hamma bir-biriga qarindosh bo'lib qoladi-da. Hali to'g'ri kasalliklarning orqasidan. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. O'zi mana xo'p, boshqa sayyoraga ko'chish haqida gaplashyapmiz, raketalarni rivojlanish haqida gaplashyapmiz, lekin yerdagi yoqilg'i, ya'ni xomashyoli odamlarni hammasini ko'chirib yuborish uchun yetarlimi yerda? Noma'lum. Kim bilsin. Qanaqa yoqilg'i ishlatishingizga qarabdi. Hozir masalan yer o'zida har bitta odamni yerda yer sayyorasi sferani atrofida bir marta to'liq aylanib chiqishi uchun hozir hamma birdan harakatga kelsa yoqilg'i yetadimi degan savol ham turibdi-da. Shuncha yoqilg'i zaxirasi ayni damda bormi deb.
Yoqilg'i masalasi har doim bitta savol, agar O'zbekiston umuman insoniyat. Insoniyatni oldidagi eng asosiy global masala nima, muammo nima deyiladigan bo'lsa, bu energiya masalasida. Energiya yetarli bo'lishi kerak, energiya dostupniy bo'lishi kerak, energiya arzon bo'lishi kerak. O'shandagina odamzod boshqa bir masalalar ustida oson yechim topishi mumkin. Masalan, suv muammo bo'lmaydi agar sizda yetarlicha energiya bo'lsa. Yana nima? Oziq-ovqat, oziq-ovqat ham muammo bo'lmaydi sizda. Chunki siz turli texnologiyalar yaratib, suv olasiz, turli texnologiyalar yaratib, oziq-ovqat olasiz, masalan, go'sht o'stirishingiz mumkin. Juda ko'p boshqa ishlab ketish kerak bo'lgan texnologiyalar uchun energiya kerakdi. Energiyangiz qimmat bo'lsa, ya'ni har doim sina vaprosa deydi-yu ruslar. Bu masalani narxi qancha? Agar suv, bir stakan suvingiz aytaylik $1000 bo'ladigan bo'lsa, ichmay qo'ya qolasiz-ku. Sizga kerak emas bu narsa. Lekin bu narsa agar 50 sent bo'ladigan bo'lsa, siz nimaga yo'q? To'g'ri. Bu texnologiyani ishlatib olasiz. To'g'ri. Mana xo'p, hamma narsa yetarli deylik va shu ko'chib ketish payti keldi deylik. Odamzod tinmasdan raketalarda partiyalab uchib ketishi uchun kimdir yerda o'sha raketalarni qurib turishi kerak-ku doim. Aktual savol, har doim savol beriladi. O'zbekistondan hamma surayotgan paytda aeroport svetini kim o'chiradi? Bilmadim, kimdir qolsa kerak. Men qolardim. O'ylashimcha sun'iy intellekt o'sha payt shu darajaga yetib qolsa kerak. Ham uchib ketayotgan paytda robotlar sun'iy intellekt yordamida shu raketalarni qurib tursa. Nima deysizlar? Balki. Endi ancha uzoqqa qarab qo'yilgan savol bu. Kim biladi u paytgacha nimalar bo'lib ketadi. Lekin yerdagi hamma yadro qurolini bitta joyga to'plab turib tasavvur qilaylik shu studiyani tagiga. Portlatib yuborsak, shuni tasavvur qilsa kerak, Marsga uchib borish. Boshqa joy top, tasavvurni ham shu boshqa joy topa qol. Lekin hoyna-hoy Marsga uchib borsak kerak emas. O'shani zarba bilan. Endi butun uchib borasan deb va'da bermayman. Boyagi yoqilg'i haqidagi savolga xayol kelib qoldi. Boshqa o'zi boshqa sayyoraga ko'chib borsak, biz bitta quyosh sistemasida joylashganmiz-ku. Xavfsizlik darajasi qanaqa? Masalan, mana yerni yomon qilib tashladi yoki masalan o'sha egzogenni qanaqadir nimalar deb yer pachov bo'lib qoldi deylik, boshqa sayyoraga o'zimizdan sistemamizni ichidagi boshqa sayyoraga ko'chib borsak, o'tta qanchalik xavfsiz bor ekan yashash? Quyosh sistemasida siz faqat Merkuriy bilan Marsgacha bo'lgan joyni oling, bo'ldi. Boshqa ko'chadigan joyingiz yo'q. Endi sputniklarni aytayapman. Sayyora haqida gapirganingizda ularning yo'ldoshlari haqida emas, tabiiy yo'ldoshlarimiz. Bir boshidan keladigan bo'lsak, Merkuriy vabshe variant emas. Juda ham agressivni atmosferaga ega bo'lgan Venera bor, bu umuman variant emas. Faqat perspektivni deb qaraladigan Mars bordi. Mars hajmi bo'yicha yerdan kichkina. Qilinadigan ishlar juda ham ko'p. Endi xavfsiz emas, конечно, xavfsiz emas. Sizda faqat bu tabiiy yoki kosmik jarayonlar emas, o'sha kuplingizning qaysidir joyi buzilib ketishi, u yer kerak payti germetizatsiya qila olmasligi o'zi ham xavf. Bu juda ham xurubki sistemaga. Yerdan ham ko'ra juda ham bir mo'rt bo'lgan sistemaga ko'chib o'tishingiz dalolat beradi. Xavf har doim bo'ladi. Demak, yashashimiz mumkin bo'lgan sayyoralardan biri bitta donasi faqatgina Mars, boshqa sayyoralarga yo'q, undan uyog'i gazda. Undan uyog'i gaz. Bu gazda xohlaganingizcha cho'kasiz. Oyog'ingizni bundan qo'yadigan qattiq yuza yo'q. Gaz gigantlarining yo'ldoshlari bor. Yo'ldoshlari, endi sayyoralarimiz yo'ldoshlarini qaraydigan bo'lsa, gaz gigantlarining yo'ldoshlari ham juda perspektivni deb qaraladi. Ba'zilarini hattoki nima ham deyishadi, hozir hayot bo'lishi mumkin degan fikrlar ham bor, o'sha Yevropa haqida, Titan haqida. Endi biznikidagi darajada emas, mikroblar qanaqadir bo'lishi mumkin, u ham aniq emas. O'zi Marsni mana
yeri, ya'ni ana o'sha yerda yashashni boshlasa, qanaqadir stantsiyalardan boshlasa edi yashashni, uni yerida nimadir ekib o'stirish imkoniyati bormi? Ya'ni masalan, har xil teplitsalar siz bir kuni bemalol daraxt ekib rivojlantirish imkoniyati bo'ladimi? O'shunaqa imkoniyat paydo bo'lishi uchun nima qilish kerak? Masalan, bitta dam mana bu Marsianin kinosidagi teplitsalar orqali o'simlik o'stiraversa, kislorod ko'paysa, keyin teplitsalarsiz o'simlik o'stirish imkoniyati paydo bo'ladimi hatto? Terraformirovaniya degan narsa bor, u juda ham bir uzoq, juda ham murakkab jarayon, lekin buzib qo'yish juda oson. Yuzlab har xil parametrlarni me'yorida ushlab nima qilib turishingiz kerak, deylik, o'sha nimadan bir yo'lini qilib atmosferasini zichroq qilarsiz, keyin o'sha qanaqadir bu yoqdan qizil suv o'tlarini olib borib kislorodni oshirish uchun, keyin o'simliklarni ektirib, lekin har bitta buni har bitta etapida nimadir noto'g'ri ketib qolib, nimadir buzilib ketib, svet o'chib qoladi. Svet o'chib qoladi. Avstraliyaga adashib emas, endi quyonlarni olib borishgan, o'sha ko'chib qurganlar. Avstraliyaning ekosistemasi umuman bu quyonni vazifasini bajaradigan hayvonlarga moslashgan emas. Shunaqa ko'payib ketgan endi bular. Boshqarib bo'lmay qolgan quyonlar populyatsiyasini. Chunki ularga ov qiladigan yirtqichlar yo'q, boshqa yo'q. Majbur keyin ilonlarni olib borishgan. O'shanga o'xshash ular tarqab ketgan. Ha. Nimani olib borsa tarqab ketadi. Odamlardan tashqari. Odamlar tarqamadi. Qo'yish juda ham oson. Bundan tashqari ham yerni o'zida ham ma'lum joylarda o'sadigan o'simlikda bordi. Ya'ni o'simlik ham juda shunaqa bir narsaki, unga ma'lum bir sharoit kerak-da o'sishi uchun. Aytaylik O'zbekistonga masalan palma olib kelib yoki bir banan plantatsiyalarini biz ko'rmayapmiz-da, zaytunni ham hatto muammolar bo'yapti. Ya'ni qaysidir определённый uchun sitruslar bor, tropikaga yaqin joyda o'sadigan, o'zini har bir o'simliklarda, masalan, Sibirdagi archa bilan bizning archaning farqi bor. Endi Marsga olib borib, bizdagi o'simliklarni ekib boshlasangiz, to'g'ridan-to'g'ri va ochiq yer sharoitidan tashqari bo'lgan sharoitda, teplitsadan tashqarida, birinchidan ularga o'sha quyoshdan, ya'ni hamma ularni fotosintezdan tortib hamma jarayonlari biologik jarayonlar bevosita energiya sifatida quyoshni oladigan bo'lsa, quyosh radiatsiyasi miqdori, uni spektral tarkibi, masalan, ultrafioletni juda ham katta miqdorda kelib tushishi, o'shalarni ta'siri ni endi o'rganish kerak-da, to'g'risi. Bunaqa tadqiqotlar qilingan, shaxsan O'zbek Toshkentning o'zida ham o'sha yadroviy jangdan keyin, yadro portlashidan keyin polniy degradatsiyaga uchrab, yadro fonida o'simliklar o'sishi sinab ko'rilgan. Shunaqa nima edi, qilib ko'rilgan. Bularni endi bilish kerak-da, balki yaxshi bo'lib ketar, balki o'smas. Endi bari ochiq joyda o'sishi uchun ularda ham o'sha o'zini hayotini ushlab turish o'simlikni ham tirik mavjudotda, bunda o'ylab qarasangiz. Mana masalan, Marsga o'sha ultrafioletni tushadigan miqdorini kamaytirsak, masalan, o'simliklar o'sishi osonroq bo'ladi, to'g'rimi? Adashmasam. Shu ultrafiolet tushishining miqdorini kamaytirish uchun qandaydir texnologiya qo'llasa bo'ladimi? Ya'ni filtrlar qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, quyosh radiatsiyasining spektrida ma'lum bir qismini o'tkazib, ma'lum bir qismini yutib qoladigan filtrlar hech qanaqa muammo emas. Hatto masalan, o'sha shisha tarkibida ham bor bizda. Ko'p mashinalarning shishasi ham ultrafiolet o'tkazmaslikka harakat qilgan. Men misol uchun ultrafiolet dedim, bu obligatoriy ultrafiolet bo'lishi shart emas. U faqat yopiq joyda bo'ladigan narsada. Yopiq joy. O'sha teplitsada bu, bunda o'ylab qarasangiz, filtrning tagida bo'ladi. Yana qaytarib aytaman, buni narxi. Anaqa fermer xaltam bir o'ylayman, shu narsani fermerlarga sizlar kosmik texnologiyani ishlatyapsizlar deb aytsangiz qanaqa bo'lar ekan reaksiyasi. Boshqa savol bor, yana bitta. Koinotda uchib yurgan materialni ishlatsak bo'ladi deb aytdingiz. Faqatgina shu ularni tortib olish, o'rganib olish kerak deb aytdingiz. Ya'ni o'sha materiallar bu kosmik musor deb ataladimi? Ya'ni kosmik musor deyishganda mana shu materiallarni nazarda tutishadimi? Yo'q, kosmik musor emas bu.
kosmik musor ko'pincha men balki Polat buni to'g'rilar. Kosmik musor ko'proq suvni qilingan narsa, to'g'rimi? Sputniklarning qoldiqlari, boshqa narsa bizani o'zimizniki. Uni masalan uni olib yerga olib tushish ham shart emas, chunki yerdan tashqariga chiqarilgan narsada u musor o'sha meteoritlar bor har xil. O'sha hosilmal obrazovaniyalar deymiz. Qanaqadir moddalardan olingan yoki qaysidir bir joyda o'sha reaksiyalar ta'sirida bu termoyadro bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Qanaqadir bir reaksiya ketib turib, o'sha to'xtaganda o'sha mana temirdan buyog'ida bo'lgan moddalar hosil bo'lishi mumkin. Yadrolar parchalanishi, qo'shilishi shunaqa natijadadi. O'sha yerda bo'lib qoladi. Juda ham toza miqdorda kremniy bo'lishi mumkin. Bu tilla bo'lishi mumkin, uran bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan narsalar. Ularni olish olib tushish emas. Masalan, o'shalarni aniqlash, o'shalarni diagnostika qilish shunga o'xshagan. O'shalarni aniqlab ularni hatto olib tushmasangiz ham bo'ladi-da. O'sha yerda keraklisini olib qilsa ham bo'ladi bu narsani. Mana kosmosga uchib portlab ketayotgan masalan sputniklar yoki masalan raketalar o'sha kosmik axlatga aylanadi va nima deb o'ylaysizlar? Odamlar o'sha boshqa sayyoralarga uchishni boshlashidan oldin o'sha kosmik axlat ko'payib ketsa birdaniga raketalar ucha olmay qolmaydimi? Ani ko'payib ketib axlat? Bu muammo bor. Hozir ham ba'zida xalaqit beradi. O'sha sputniklarni boshqalarni uchirishdi. Lekin endi osmonni to'liq yopib qo'yadigan darajada emas hali. Buning uchun juda ham ko'payib ketishi kerak. Urib tushirishadi ba'zida nimada yig'ib olish proyekti ham bor adashmasam bo'ladi. Eshitmaganman. Yig'ib olish ham muhokama qilishyotdi. Nimada Qozog'istonda hali Fesinkov astrofizika instituti bor, ularni bir ikkita stansiyasi bor, o'sha aynan kosmik musorni, kosmik axlatni kuzatish bilan shug'ullanadigan. O'sha orbitadagi sputniklar boshqalarga zarar yetib qolmasligi uchun, boshqa bo'lmasligi uchun nima bilan shug'ullansan deysa, axlat kuzatma. Kosmik faqat. Ko'p to'lashadi. Mana Elon Musk nima edi? Internet tarqatadigan loyihasining nomi anaqa. Starlink, ha. Shu yo'ldoshlarni sonini ko'paytirib boryapti Starlink. Hozir ya'ni gologram anaqa maketini ko'rsangiz, butun shahrni o'rab olgan bo'ladi. Ular ham nimadirga urilmasdan bemalol yurmaydi-ku, qaysidirlar portlab ketaveradi. U haqida fikringiz qanaqa? Ya'ni masalan, mana shu sputniklar ko'paysa Falcon 9 bitta bir marta tepaga chiqarishi o'sha 50 tami sputnik olib chiqmoqda-da. Endi har chiqqanida shunaqa 50 ta olib chiqdi. Endi o'sha 50 ta sputnikni yer ustida mundoq terib chiqing, qancha pul o'shitta oladi. Uncha ko'p olmaydi. Lekin radioastronomlar bir to'polon qilib chiquvdi. Xalaq beryapti-da. Anaqa to'sib qo'yibdi-da. Ha. Mana men eshitdim. Endi sizni to'sib qo'yish mumkin, lekin mundoq to'liq qoplab qolib, hamma joyi o'rab olib, anu qanaqit berish baribir to'qnashuv ehtimoli baland emas unchalik. Haligi lokatsiya bo'yicha aytdingiz, masalan, qattandir uchirish qulayroq, qattandir uchirish uchirsanglar tezroq uchadi kema deb tushuntirib beruvdingiz. U nimaga bog'liq? Joylashuvga? Yo'q, aytmoqchiman, yerni aylanishi. Ekvatorga qancha yaqin bo'lsangiz, shuncha yaxshi, osonroq. Ozon qatlami teshigicha uni ozon qatlami degani bu gazda, bunday o'ylab qarasangiz. Yo'q, aytmoqchiman, har raketa uchirilganda ozon qatlami teshiladi. Teshilgandan keyin ko'proq ultrafiolet yerga tushishni boshlaydi. Mana tasavvur qilinglik, raketa uchirishlar soni ko'payibdi. Ozon qatlami teshilaveribdi va uni tiklanishi uchun biron-bir vaqt kerak. Shunaqa bo'lib qolmasmikin, mana raketa uchiraverganimiz uchun ozon qatlami joy yirtiq bo'lib ketadi, juda ham ko'p ultrafiolet yerga tushishni boshlaydi, shu bilan birdaniga ulgurmay qolamiz. Raketadan rak bo'ladi ham. Yo, endi gazni teshib ko'rsangiz,
tajriba qilib ko'rsangiz bo'ladi. Ozon qatlamini hosil qilib, bir narsa bilan uni teshsangiz, o'sha joyda uni teshik hosil bo'ladi. Lekin bu gazda, baribir gaz oqim oqim bo'ladi. O'sha gaz baribir oqim bo'lib, o'sha teshikni yopadi-da. Qanchada yopiladi? Masalan, qanchadir vaqt ketadi. Men uni aniq bilmayman, chunki men misol uchun sizga aytayapman-da. Ixtiyoriy gazni hozir mana bu yerda bitta sloyini hosil qilsangiz, endi davleniyani tushirib, o'sha sharoitda qilib qilsangiz, baribir u o'zini harakati bilan o'sha teshikni yopib oladi-da. Bu ani emas-da, klyonka emas-da. Ko'pchilik tushunadigandek, teshib qo'ydi, bo'ldi, tamam deydigan narsa emas. Gaz u iloji boricha o'sha bosimlarni tenglashtirib, o'sha bir xil anunga harakat qiladi. Yani yo'qotish bo'ladi, lubom sluchi yo'qotasiz, chunki raketangizni o'tayotganida bu ozonning o'zini ta'siri bor. Raketani anunisi bilan ishqalanishi, tarqashi, boshqa narsa. Endi bu kosmosga chiqib ketadigani ham bordir, balki po'lat mana to'ldirar. Shilani xavflisi yengilanib turadiganlari, nimani Antarktikani tepasida bor, masalan, har doim o'sha sirilashib turadigan joyi bor. Umuman olganda, lekin xolodilniklar bilan konditsionerlarni ta'siri kattaroq raketanikidan ko'ra. To'g'ri tushunamanmi? Mana raketalarni shuning uchun ko'pincha bitta joydan uchirishadi. Faqat bitta joydan shu ozon qatlamini teshish uchun. Yo'q, bu infrastruktura ko'proq. Masalan, infrastruktura. Siz eng qulay joyda infrastruktura qilasiz, chunki bu pusqovoy platformani o'zi juda ham qimmatga tushadi. Siz bu yerda raketani ishlab chiqaruvchidan olib kelishingiz kerak. Tikka qilib olib keladi birovlar. Masalan, raketalarni o'zini ham anunisi bor-da, diametri bor. Undan chiqib keta olmaydi, chunki uni tashib olib keladigan poyezd platformasi, yo'li. Siz buni o'shani qilib olishingiz o'zi juda ham qiyin ishda, juda ham qimmat ish. Uni siz bugun bu yerdan ertasi kuni u joydan uchira olmaysiz. Hozir endi suvga olib chiqib uchirib ko'rmoqchi, nu baribir og'ir raketalar uchun определённый joy bo'lishi kerak. Siz bu yerga juda katta infrastruktura qilishingiz kerak. O'sha toplevani olib keladigan turbalaringizgacha bo'lishi kerak-da. Mana O'zbekistonda masalan o'zimizni qanaqadir raketamizni qurishimiz uchun O'zbek kosmos masalan shu narsa bilan shug'ullanish kerakmi, sohani rivojlanishi bilan, yoki qanaqadir Elon Musk o'xshagan tadbirkor paydo bo'lish kerakmi? Ya'ni soha birdaniga shu chimomsa raketa qurish tarafiga qimirlashi uchun ehtiyoj bo'lish kerak birinchidan. Asosiy narsa O'zbekistonda masalan kosmosni o'rganish yoki u narsaga ehtiyoj bo'lish kerak. Endi bu muhokama qilinayotgan narsa davlat shug'ullanishi kerakmi yoki частный структура, xususiy biznes shug'ullanishi kerakmi degan. Endi davlatlar qiladigan ishini qilib bo'ldi-da. İlk kapitali berib bo'ldi. İlk kapitali berib bo'lgandan keyin endi qolganini biznes baribir shug'ullanadi. Davlat shug'ullangan biznes yaxshi emas-da. Davlat biznes bilan shug'ullanmaydi. Bu yerda hatto juda ham katta avtoritetlari ham fikri to'g'ri kesishmayapti joyida. Hatto mana o'sha SpaceX yoki boshqa kompaniyalar shug'ullanib boshlaganda Armstrongga o'zi aytdi-da, bu noto'g'ri. Xususiy kompaniya shug'ullanish kerak emas deb. Endi eski avlodni fikrlashi. Lekin baribir biznes shug'ullansa, biznes bunga amaliy tatbiq topib bera oladi. Biznes bundan pul qila oladi, boshqa narsa qila oladi. Davlat faqat motivatsiya ko'proq. Davlat buni boshqarib turishi kerak. Qanaqadir bir chegaralar qo'yish kerak, qanaqadir bir talab qo'yish kerak. O'sha talab hamma o'yinchilar uchun bir xil. Mana shu narsa bo'yicha o'ynasanglar, mayli bemalol. Struktura tashqaridan odamlardan investitsiya yig'a oladi, investorlarni jalb qila oladi. Shunga o'xshagan narsa. Endi O'zbekistonda shug'ullanish kerak bo'lsa, O'zbekistonda davlat shug'ullanish kerak, chunki hali bunaqa biznes moliya sanoat guruhi borligiga men ishonmayman. Kosmos bilan shug'ullanishga talabi bor. Davlat shug'ullanganda ham ko'proq men rivojlanayotgan davlatlar o'sha optidan kelib chiqish kerak. Men Birlashgan Arab Amirligini tajribasini keltirishim mumkin. Ularda ham vazirlik bor. Birlashgan Arab Amirligi o'zi ilm fan ta'limiga ko'p pul tikyapti. Pul tikkanda ham ular o'zini arabchilik yo'li bilan ketayotgani yo'q-da. Biz o'zbekchilikni yaxshi ko'ramiz, o'zbek modeli yaratamiz. Ular arab modeli yaratayotgani yo'q. Ular g'arbni eng yaxshi universitetlarini o'zlariga jalb qilyapti, chaqiryapti. Hamkorlikda ish olib boryapti. Aytaylik, men bu Arabistonda
vazirligini nomini hozir adashtirayotgan bo'lishi mumkin. Texnologiyalar, innovatsiyalar vazirligi bordi. Sara Al-Amiri degan ayolga topshirilgan. O'sha Umid degan, ya'ni Amalmi, Al-Amal zontini Marsga o'rganish uchun jo'natishdi. Mana shu zondni qilinish, yaratilish jarayoni juda qiziqdi. Ular Kolumbiya universiteti bilan hamkorlikda bu narsani boshlagan. Kolumbiya universitetiga shunaqa talab qo'yilganki, nima qilinadigan, razrabotka qilinadigan bo'lsa, bizani odamlar qiladi. Sizlarning texnologiyasidan, tajribadan foydalanadi, lekin bizani o'sha o'zimizni yoshlar, o'zimizni studentlar, o'zimizni universitetdagilar qiladi. Bu Kolumbiya universitetining razrabotkasi emas-da. Bu birgalikda qilingan va o'sha arablar qo'li bilan qilingan narsa. Bu yerda Marsni o'rganishdan ham ko'ra muhimroq narsa bordi. Yuqori texnologik biznesni shakllantirishda siz yaxshi kadrlarni tayyorlayapsiz, siz infrastruktura tayyorlayapsiz. Bu faqat kosmik programma emas. Bu o'sha davlatga davlatni boshqa sohalarini tortadigan programmalardan biridir. O'zbekiston uchun ham qanaqadir bir baribir tortaman desa, bir katta maqsadli davlat dasturi kerak. Va bu mana shunaqa podxod bo'lishi kerakdi. Bizga texnologiyalar kerak, kimdir g'arb texnologiyalarini olib kirish kerak. O'zimiz qilamiz degan narsa men to'g'risi ishonmayman. Tushunarli. Akalar, rahmat. Bu Sigma podcast edi va bugungi mavzuyimiz koinotni o'zlashtirish edi. Akalarni profillarini videoni tagida qoldirib ketaman. Obuna bo'lsanglar bo'ladi. Bizga like bosinglar, obuna bo'linglar va biz bu bizni rivojlanishimiz uchun juda ham katta yordam bo'ladi. Podkastlarimizni davom ettirgan harakat qilamiz. Hammaga xayr. Sinomon bo'linglar.